Assalomu alaykum hammaga Germaniyadan. Bizni xabaringlar bor, Germaniyani Stuttgart shahrida Beruniy proyektimiz bor edi, restoran ochayotgandik. Shu restoranimizni bugun ochilish kuni, тестовый, soat 6 dan kechki paytdan ochilyapmiz. Shunga sizlarga bir ichkaridagi atmosferani ko'rsatgim keldida, bir ko'ringlar, mazza qilib, juda ham chiroyli bo'lgan. Mana bunaqa qaranglar. Вообще gap bo'lishi mumkin emas. Bu yoq tarafidan ko'rsanglar, milliy taomlarimiz. Bu yoq tarafidan ko'rsanglar, Italiya taomlari. Gap bo'lishi mumkin emas. Restoranimiz atmosferasi вообще juda ham kuchli. Mana qaranglar atmosferani. Haqiqiy premium restoranlardan bittasi. Juda ham chiroyli, juda ham ko'rishinglar mumkin. Atmosfera juda chiroyli. Hammanglarni taklif qilib qolamiz. Mana bu oshxonamiz. Inshaalloh.